Mir ekan. Alo, Mir. Tezroq kecha zo'r narsalar kechachi. San uxladingmi? Qanaqa uxlading? Shaharga ketding-ku. Xo'p. Shunda zo'r narsalar qurilgan. Bu yoqqa kelgan. Tezroq oldimga kelgan. Xo'p, bo'pti. Ey, kamera yo'q ekanmi? Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Sizlar bilan yana o'sha Nik obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Man yana o'zimni skinimdaman. Yana YouTube'ga qaytib erta aytgancha man shahardan kecha zo'r narsa olib kelganman, o'rtoqlar. Hozir qo'lga qanaqa qo'li ko'chaga. Nima bu? Shu paytam chaqirdim. Minecraft o'rganishni bitta mod qo'shildim. Mana shu modni ishlataveraman. Hozir sizlar mana shu holimni eslab qolinglar. Moblarga aylana olmayman endi, o'rtoqlar. Mana masalan endi Zitelman. Zitel. Ko'rasizlarmi? Ana. Shunaqa narsa sotib oldim, o'rtoqlar. O'zimni skinga qaytaman. Ana bo'lmasam Meroldi boraylikchi, nima narsa ekani? Mana qo'yib keldingmi? Ha, keldim. Nima qurilgan? Anetlar tekislarni parkur, kofexonalar. Xullas, sen borganingdan keyin ko'rasan. Xullas, mana ikkita uy bor-u, kichkina. Xo'p. O'shandan keyin zo'r narsalar qurib tashlashibdi. O'sha yerga borgin. Xo'p. Aytgancha yangi mehmonlar kelgan. Xo'p. Bizni ham tozalash ulgurmadim, o'sib ketganmi. Dabdala bu yotibdi. Assalomu alaykum, milisachi aka. Yo'q, nima bu parkurlar? Anitgina qo'yib tashlagan. Qarang, mana do'konchi. Assalomu alaykum, siz do'konchimisiz? Ha, men do'konchiman. Janob mer aytdimi? Ha, janob mer aytdi. Tarus ketdi. Xo'p, hozir man kelaman, xo'pmi? Xo'p. Har xil gaplar ekan, bu. Ha, qilib. Ya'ni kofexona. Assalomu alaykum, bu kofexonami? Ha, bu kofexona. Mayli, yangi ochildimi? Ha, yangi ochildi. McDonald's ishga olsin, ishga. Assalomu alaykum, siz bu yerda qishloqmisiz? To'g'rirog'i jitel. Ha, men bu yerda jitelman. Boshqa odam tayinlayapti, meni ishga olishdi. Shogird kerak. Ya'ni kuryer. Ha, mayli. Eshikni ochib ket. Shu parkur boshqacha sotib olish kerak. Assalomu alaykum, milisachi aka. Va alaykum assalom. Yigitcha, mana parkurlarni o'tishdan sotib olish kerakmi? Ha, yo'q. Sotib olish shart emas. Yo'q, anaqa qilsam bo'ladimi? Bemalol. Narsalar kerak unga. Yo'q, narsalar kerak. Bitta bundoq qilib iliga aylanib olaman, o'rtoqlar, ko'rasizlarmi? Mana shunaqa qobiliyatlarim bor endi man. Men uchaman. Yigitcha, hozir sen nima desan? Hech narsada. Misol. G'alati gapirganingiz. O'zim gapirib qolishmayapti. Mayli, qishloqqa bo'lib yuraveramiz. Undan ko'ra oddiy o'zimiz skinimni yura qolay. Jitelga qo'l qoldim lekin. Nimalar, o'rtoqlar, bular obuna bo'lib like bosib qo'yinglar shuncha harakatga. Mana bunaqa narsalar qurib tashlashganiga, nimalar qurib tashlashdi. Voy, bu o'zim amon bilmadim, man kiyimida o'tilar shekin shunaqa deb. Juda tez tushyapti-da, o'rtoqlar, hech narsa qovurmasam endi bilmayman endi. Am joyi hali ham bitirishmabdi. Boshqa odamlar keladi shu kun man telefonchi. Mani uyimda nima bor bunga joyi demoqchi edim. Nima bor mani uyim oldida endi bu? Tugmani bossam. Oo, mana. Mana man как раз qornim ochgan. Mashina yeb olaman. Как раз, o'rtoqlar, nimadir qurib tashlashibdi. Man buni ko'rganman. Metro olib borish kerak buni. O'tgan safar telefonda gaplashganimda ular shunaqa narsa qurildi. Sen ichidagi narsalarni olib kelishing kerak deydi. Mayli, olib kelsam olib boraman, olib borsam. Faqat stuck bo'lmas ekanda bular. Mayli, 5 ta изумруд, oltin. O'rtoqlar, nimalar bular? Nimalar qilib tashlashgan? Keyinroq borarman. Joyimni bo'shatib qo'yaman. O'rtoqlar, nima bo'lib ketdi? Voy, lekin mashinasiga 5 ketdim. Shunisiga 5 ketdim mana shu narsaga. Galimda yoqmayapti. Hozir bittada hal qo'yaman. Galim yo'q ekan u bularning ichida. O'rtoqlar, man hozir nimaga aylanib qoldim? Skelet? Yo'q, yo'q. Oy. Meni o'ldirmoqchi bu. U meni o'ldirma. Men senga hech narsa qilmadim. U men senga hech narsa qilmadim. Men skelet emasman. Eliga aylan, eliga aylan. What the fuck bro? Nima man? Eliymanmi? Shunaqa qilish kerak hozir endi. Bitta skeletga aylanib bunaqa bo'lganimdan keyin. Tattinman boru, nima qilaman o'rtoqlar? Bitta skeletga aylansam aylanaveraman. Yaxshi. Qaranglar o'rtoqlar, tatem ishlaydi. Tatem ishlamadi. Yo'qmi yo'q. O'rtoqlar aldashibdi, aldashibdi. Voy, men skeletmanmi? What the o'rtoqlar, men qolib ketdim. Hozir anu kelib o'ldirmasa bu. Yo'qmi, yo'q o'rtoqlar. Qolib ketdim men shu yerda. Nima? Altın alomini bo'lib like. Bosib ya'ni o'nma. Bratan, nimaga bunaqa qildingiz? Menda ikkinchisi ham bormidi? Yo'q. Mana, yaxshi. Mana o'rtoqlar, mana. Bo'ldi. Surdim ben, surdim. Bratan. Bo'ldi o'rtoqlar. Ko'p shundayda. Galimni ko'payib ketibdi o'rtoqlar, galimni ko'paytirish ortdi-yu. Shuni uni olib, uni o'tib tashlayman parkurda. Kim xato qurgan buni? Xato qurishibdi. Yigitcha, bu xato emas. Bu o'zi shunaqa bu. Jo'xa, qalaysan? Jo'xani tanishlarmi o'rtoqlar, like bosib qo'yinglar. Jo'xa akam, Jo'xaga like bosib qo'yinglar. Jo'xa qalaysan deb yurardim. Ye brata. Nima bo'lyapti? Sizni bittada o'ldiraman desam ishonasizmi? Bittada o'ldirib yuboraman o'rtoqlar, bu bratanmi? Hozirda. Buni hali tekislash. O'rtoqlar, olib ketdim. Yo-ma-yo. Bekor bizda nima deyman-de. Mana endi kovlashga majburman. Bratanlar, qutqaringlar meni. Ho'pa. Yaxshi. O'sish bor. Yana bitta. Yaxshi. Mana shundan chiqaman, mana shundan chiqaman, mana shundan chiqaman, chiqaman, chiqaman. Chiqaman, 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 chiqaman. Chiqolmadim. Vau. Или mashinamizda yo'q. Или bunisi deydi. Sekin keyin tushib chiqib ketaman, o'rtoqlar. Давай, ketdi. Galaymi, bittada o'ldirib yuboraman. Nima deyapsizlar mani? Qaranglar, hop. Yana bitta blok kerak ekan. Galaymi bacha. Yo'q, o'rtoqlar, bu bitta to'xtagali uchib borsam bo'ladi, o'rtoqlar. Ko'rasizlarmi, texnologiya. Siz yigitlar mana shu tomidan tushmaydigan bo'lib qolgan. Tomi ketgan, lekin tomi turibdi. Uyini tomi ketgan, o'zini nimalar deb tashlayapman. Voy, kalla ishlatishmabdi. Qayiq qani? Yo'qmi, yo'q. Qayiq qani, o'rtoqlar, qayiq. Logika yo'q-ku, logika. Logika bo'lmasa biz qanaqa qilib yashaymiz, o'rtoqlar? Logikasiz hayot yo'q, logikasiz. Logika bo'lmasa bo'lmaydi logika. Merga men totemni berib kelmasam, mer meni sotib yuboradi mana shu totemni qo'shib. Hozir bitta mobga aylanaman, kuchlisiga aylanaman, ani galimni yo'q yuboraman. Zombiga aylansam bo'lmaydi, o'rtoqlar. Jitel. Jitel variant. Jitel. Jitel galimusi. O'zi galim himoya qilmaydimi jitellarni? What? What? Voy. Voy, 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 voy. Mana shu galimni men o'ldirmaguncha qo'ymayman. Men jitel dedim. Mana senga jitel. Mana senga. Mana shu jitellarni deb men jitel bo'lib qoldim o'zi. O bitta temir. Ko'rasan sen. Bitta turibsan hozirda. Eng qizig'i totemni bu yoq qo'lga olish kerak edi, o'rtoqlar. Mana. Bo'ldi. Eliga aylanib oling. Urib turib hozir buni. Abjag'ni iflos blokdan. O'rtoqlar, bu safar o'xshadi. Bu safar o'xshadi. Bu safar o'xshadi. O'xshadi bu safar. Muhimi qulashlar bu. Ma senga. Ma, ma, ma. Ma, ma o'rtoqlar. Mana o'rtoqlar. San qachon o'lasan? San qachon o'lasan? San o'lasanmi yo'qmi o'zi? O'li deb qolding-a? Mana nihoyat o'lasanmi san? Qachon o'lasan san o'zi? Ma. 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 Yana g'amga aylanavering hozir. Buni endi ko'rsataman. Mana o'rtoqlar, mana. O'rtoqlar, bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Obuna hozir o'rtoqlar. Pastga tushib obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Hozir boshidan o'rtoqlar, boshdan. Endi bunaqa emas-da o'rtoqlar, mana. Hozir mana pastga tushib to'xtanglar. Pastga tushib like bosib qo'yinglar o'rtoqlar. Mana like bosib qo'yinglar. Sizlardan juda ham xursand bo'laman. Hammaga xayr.